Hozir do'stlar, bir экспериментальный video taqdim etacakmiz. Agar sizlarga videolarimiz yoqsa, mehrli layk hamda kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'ragan bo'lar edik. Go! Tovimiz kerak. Ratatan tatatan tatatatan. На востоке, на востоке, что за ней? Богача. Раскидался, как Джеки Чан. Мужиком должен стать мальчик. Брат, to'g'ri, Qo'qondan gapdilar, mojitoni ichma ekan. Yo'q, to'g'risi. Yo'q, haqiqatan zo'r. Чуть болеть? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже сам. Toshkentdanmi? Zo'rmikan? Zo'r, bo'ldi. Bu mojitolar tayyor bo'ldi endi, Shahnoza aka. Buzli mojito bilan nima ketadi? Somsajon. Retush bering lekin. Ha, nima? Yomg'ir yog'ib bergan. Biz yana yaxshilik aytsak edik, yomg'ir yog'ib berdi. Katta. Hozir Shahnoza akam bilan bu narsalarimizni yana tarqatamiz. Oxirida somsamiz.